Bu qarang, to'yimiz yagona bo'lishi kerak, tushundingizmi? Chet eldan mani mehmonlarim kelyapti. Mani sharmanda qilmang. Bir shiringiz yostiq chiqib qo'yaman, tushundingizmi? Vulkanizatormisiz, traktor zavodda ishlaysizmi, nimasiz o'zi? Menga qarang, man номер один organizatorman. Siz xavotir olmang, to'yingizni bomba qilib tashlaymiz. Короче, birinchisiga чечевичный beramiz. Ishqilib to'yimiz чечевичный bo'lib qolmasa bo'ldi-da. Aya, Shohruxxon ham kelarmikan? Jim o'tiring! Shohruxxondan boshqa dardim yo'qmi meni? Shohruxxon keladilarmi? Ye, onangni yur. Shohruxxon harf etganmi ayasi? Qulog'imda nima baqirasiz? Borib mehmonlaringizga qarang. O'zi biluvdim buni чечевичный deganidan. O, menga qara, almazatir. Shohruxxoning qani? Menga qarang, biz organizatormiz. Ana Shohruxxon. Qariyot kuning. Hayotda ko'rganmisiz? Yo'q. Mana shunaqa bo'ladi hayotda. U televideniyada u chiroyli o'ziga qarab chiqishadi. Hamma? Rahmat, kelin bilan kuyov baxtli bo'lishsin, man sizlarni sevaman. Voy, bu Rayhon gapi-yu. Mayli, yalla qani? Yalla, navbatini kutib turib. Agar yalang mana shunaqa o'yinchoq bo'lsa, to'yxonadan yalang oyoq ketasan, bildingmi? Opajonim, bizda hammasi original. Hech qachon tuflab yopishtirmaymiz. Qudalarni oldida sharmanda bo'ldim. Suv bu bormi? Yosharib ketibdi yalla. Ey, o'ylay hech narsani farqiga bormaydi, go'r so'xda. Qani ana stabilizator. Menga qara, darvoza mo'ylov, menga qara, a? Shumi yalla? Shu yallami shu, a? Yalla, yalla, yalla. Hech qanaqa yallamasa, boya Shohruxxonga o'xshayapti-ku, a? Endi opa qo'yib oling. Endi stressda hozir to'y sezon yo'q. Dasturxonni maqtasangiz-chi, hamma dasturxonni maqtab yotibdi. Voy, zo'r narsalar, premium klassli narsalar qo'yilibdi deb. Toshkent mineral suvlardan qo'yganman. Bu tetiklikni beradi, yengil qilsa, keyin premium klass ta'm, premium klass to'y bo'pti. Ha, maza qilib o'tirsangiz-chi. Va alaykum assalom. Yoshlar baxtli bo'lsin. Bakun! E, Foziljon bu gap edi-yu. Bo'pti, yulduz qani? Yulduz shu yerda. Ko'ramiz-da. Ashnaqa, ashnaqa, hozirgi bolalar ashnaqa. Shumi yulduz? A? Qani yulduz? Bu bo'lajak yulduz bu. Sen uchun mo'minova bo'lib beraymi? Tanlagan. O'chir! Oh, man chet ellik mehmonlarimga maqtanib qo'yganman. Chiq, mavludani e'lon qil. Bu mavludani qilolmaydi. Man qilaman. Pariging bormi? Nimadan qo'shig'i, nimadan? Oh. Oh. Mavludaga o'xsharkanlar. Sostavga qo'shamizmi?